Diqqat, O'zgidromet dam olish kunlari kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qilib, aholini ogohlantirdi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, dam olish kunlari O'zbekiston bo'ylab yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. 26-oktyabr shanba kuni O'zbekiston bo'yicha kechasi va ertalab ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi. 27-oktyabr yakshanba kuni faqat Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatining ba'zi joylariga yomg'ir yog'adi. Havo harorati 26-oktyabr shanba kuni kunduzi 13-15 daraja. 27-oktyabr yakshanba kuni esa kunduzi 17-19 darajaga pastlaydi.